Bugun bir hayotimda bir foydali ma'lumot bo'ldi desam bo'ladi. Bir dona yurakcha bosib qo'ysangiz bo'ladi. Центр da yursam, bir odam telefon qildi. "Ag'a, jonliq so'yib edim. Shundan bir ushul zakotim bor, ihsonim bor, siz bilasiz kimlarga berishi. Shuning uchun o'zingiz nida bo'lsangiz berib ketsak edim", dedilar. Xudo xolasa bo'ldi dedimdan oldimdan men boyjonam yana keldim. Bu ko'rib turgan bolalaringiz Bobomurod boyjonamizni bolalari. Xudo xolasa bu insonlarga uyab beramiz deb harakat qilib turibmiz. Men o'zim bera aytmasdan to'g'ri kirib kelaverdim. Qarasam, kelin biyimiz golubцы ovqat pishiraman deb yurgan ekanlar. Bir quvonib ketdilar bizlar kirganimizni ko'rib, ya'ni go'shak keldim, ehson bor ekan, shuni insonlar ehsonlarni sizga keldim desam, quvonaverdilar. Boyjonamni ko'rib turibsizlar, ne degan quvonib shu quchoqlab o'pib olib yotdilar ey. Azizlar, bu insonlar haqiqatdan ham bir Alloh donig'i, Allohni bilgan insonlar bo'ladi azizlar. Bularga nechalik ehson etsak ham arziydi, hech qachon kam bo'lmaysizlar. Xudo xolasa oxiratda kafforat bo'ladi degan umiddaman. Bular 02 ni arkasida yashaydi, ya'ni Дружба da. Bemalol ekrandan telefon nomeri qo'yaman, и kartalarni qo'yaman. Kimnidir xayr ehsoni bo'lsa qilaverasizlar. To'g'ri o'ylashlaringiz mumkin, bu oila o'zi neda o'tiribdi, unaqa uyi bor ekan deyishingiz mumkin. Bu oiladagi o'tirgan yerlari bu o'zlarini uyi emas, bu o'zlarini og'aylarini uyi. Bu yerda hozir bular vaqtinchalik o'tiribdi, kelinbiylarni oldinda boradi. Endi Xudo xolasa biza bir taxminda bir 85 millionlar yig'nab bordik inshaalloh. Xudo xolasa 100 millionlarga borsak, ho'dan bedan joy qidirish ilinjinda bo'lamiz nasib etsa. Bemalol sizlar ham kelinglar, ko'ringlar. Xudo xolasa ehsonlaringiz bo'lsa qilishlaringiz mumkin.